Film ko'rib kelganmiz, asalim. Ha, ko'rganman. Ko'tingiz. Qo'y. Men buni ko'tara olmayman. Alo. Alo. Yordamchilaringiz yo'qmi? Men buni ko'tara olmayman hozir. Qanaqa aksessuar? Mana o'sha aksessuarlarni-da, Ha? ko'tarishib yuboradigan. A, bo'ldi, bo'ldi, hop, hozir chiqarib yuboraman. Qizlar hozir anavi bir qiz keldi-da, shunda idishini olib kirishib yuboraylik, aksessuarini ko'raylik. Kamol opa yengil ekan. Ha? Hozir shu bitta fata bilan dedem og'irlik qildimi sizga? Конечно, voy. Voy, shunday. O'zi nega uyga chaqirsam bormadingiz? Yo'q, to'g'ri tushuning. Men o'zi uyga chaqirsa bormayman-da, вызов larga chiqa olmayman, yurmayman. Нормальный pul bersa hammi? Voy, ortig'i bilan bersangiz ham. E, to'xtab turing. Men o'zim ham bunaqa bo'ladimi? Ko'p emasmi? Yo'q, men endi tugataman-u, ko'zingizga moslab qilyapti lekin. Qichyapti hamda. Ay, nima qilyapsiz? Achdimi? Og'ridi-ku. Maza qildim. Hozir to'xtang. Voy. Oshyaptim chidi. Ha, nima? Tez-tez gapirlaring. Qo'l qo'yganman, yuk olib oldilaringmi? Bo'ldi, boshqa qaytib qilmalaring. Juda katta odam ekanlar. O'shancha tepadan kelayotgan ekanda. Hozir boplayman. Telefon gaplashib. Ha, telefon bering. Alo. Ha, bo'la qoling, shoshyapman. Ha, gapiravering, bemalol, bemalol, ha. Gapiravering, bo'shman. Bu hali boshlanishi. Endi ko'rasan. Shoshayotganimni bilib turib qilishingizni qarang. Siz ham mani ish qilayotganimni bilib turib qaysarlik qilishingizni qarang. Keling. E, to'xtab turing, hali bo'lmadi. Yuming ko'zingizni. Yaxshi, zo'r, bo'ldi. Ha, to'lov qiling. Kartadan to'lov qilaman. Kartangiz yetasizmi? A, kartami? Ertalabdan beri karillashingizga hozir siz kartada to'lamoqchimisiz menga? Men hamma xarajatlarimni kartada to'layman. Voy, men kartada olmayman. Men faqat dollarda ishlayman. Bo'ldi, bo'ldi, Risolat. Endi Men kartada siz ham, hozir nima dollarda ham qabul qilaveraman. Siz hozir biznes kadri. Hozir bularni bu muomalalariga o'zlari tutishlariga shunaqa chiroyli gaplarim bor. Ya, endi Biznes bunaqa qizlarga yaxshi-yaxshi zo'r gaplardan gapirib, sekin populyarni pasaytirib qo'yish kerak. Shuning uchun ham bu rolni men ijro eta olmayman deb mana shu qizni taklif qildim. Yorib tashyaptilar. Lekin- Makiyajliga yordik. O'rgan stili bularni mana qaranglar. Modelimiz ham lekin aytganimizni Mani qilib qo'lim berdilar. tegdi, Aslida- o'shaning uchun makiyaj zo'r chiqqan. Sen u yoqda, man bu yoqda tashlaman har zamon.